Bugun sizlar bilan biz shamol mavzusi haqida gaplashamiz. Shamol bu havoning gorizontal harakati hisoblanadi. Shamolning tezligi nimaga bog'liq deydigan bo'lsangiz, shamolning tezligi bosimga bog'liq. Ya'ni bosimlar hududlar oralig'ida qancha farq katta bo'lsa, shamol shuncha tez esadi. Mana biz oddiygina shamolni iqlimning birdan keskin o'zgarishi natijasida doimiy ravishda kuzatishimiz mumkin. Ya'ni bir joyda yog'in yog'ib, ikkinchi joyda yoqmasligi va boshqa hodisalar natijasida kuzatishimiz mumkin. Shamol ham ayrim turlari bo'yicha bir-biridan farq qiladi. Mana bizga yaxshi ma'lum bo'lgan suv. Suvning fizik xususiyatiga to'xtaladigan bo'lsak, suv sekin isib, sekin soviydi. Quruqlik esa tezda isib, tezda sovuvchi xususiyatga ega hisoblanadi. Mana agar siz dengiz bo'yi hududlariga boradigan bo'lsangiz, dengiz bo'yi hududlarida endi biz ko'proq Turkiya hududlariga boramiz. Endi Turkiya hududida aynan kunduzi quruqlikdan dengizga tomon esadi, kechasi esa dengizdan quruqlik tomon suv esadi. Buning sababi bosimning o'ynashi natijasida hisoblanadi. Bunday shamollarni biz bris shamollari deb ataymiz. Endi o'zimizning hududlar, ya'ni O'zbekiston hududlarida ham bunday shamollarni kuzatishimiz mumkin. Buni biz faqat qaysi hududlarda kuzatamiz deydigan savol tushsa, endi biz buni kuzatishimiz asosiy sababi aynan tog' vodiy hududlarda, ya'ni janubiy sharqiy hududlarimizda biz bris shabada, ya'ni shamolga o'xshash hududlarda, ya'ni tog' vodiy shamollarini kuzatamiz. Tog' vodiy shamollari ham tog' keskin isib, keskin sovuvchi xususiyatga ega. Shuning uchun ham bizda O'zbekiston hududlarida, ya'ni janubiy sharqiy hududlarimizda aynan biz tog' vodiy shamollarini kuzatishimiz mumkin hisoblanar ekan. Chunki kunduzi vodiydan tog'ga, kechasi esa tog'dan vodiyga doimiy ravishda shamol esadi. Buni biz bris shamollari deb ataymiz. Yer shari iqlim mintaqalari, asosiy iqlim mintaqalari ham bosim bo'yicha farq qiladi. Ya'ni Yerning ekvatorial iqlim mintaqasi, ya'ni markaziy qismida bosim past. Tropiklarda esa bosim yuqori. Mo'tadil iqlim mintaqasida bosim past. Qutbiy mintaqalarga borganimiz sari yana havo bosimi ortishini kuzatishimiz mumkin. Demak, yer sharida 3 ta past bosimli, 4 ta yuqori bosimli mintaqalar mavjud hisoblanadi. Bizga yaxshi ma'lum bo'lgan tropik iqlim mintaqasida bosim yuqori bo'lganligi uchun 30-kengliklardan ekvator tomon shamol esadi. Ekvator tomon esayotgan shamol yer o'z o'qi atrofida aylanishi natijasida g'arbga qarab burilib ketadi. Bunday shamollarni biz passat shamollar deb ataymiz. Ya'ni 30-kengliklarda hosil bo'lib, ekvator tomon harakatlanuvchi shamollarni biz passat shamollar deb atar ekanmiz. Janubiy sharqiy Osiyo hududlarida mavsum almashinisi bilan mavjud hosil bo'ladigan shamollarni biz musson shamollar deb ataymiz. Sholi ko'p ekiladigan zonalarda hosil bo'luvchi shamollarni yoki biz oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, bu musson shamollar hisoblanar ekan. Uning hosil bo'lishiga sabab nimada desangiz, ya'ni mavsum almashinish natijasida hosil bo'ladi. Arabchada mavsumiy degan ma'noni anglatadi. Ya'ni yoz oylarida shamol, demak, okeanlardan quruqlik tomon essa, qish oylarida esa quruqlikdan okeanlar tomon esadi. Ya'ni yoz oylarida ko'proq shamol esganligi uchun mana shu janubiy sharqiy Osiyo hududlarida musson mavsumiy shamollarni kuzatishimiz mumkin. Ya'ni yil fasllarining o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan shamollar hisoblanadi. Mavsumlar almashinishida hosil bo'lgan kuchli shamollarni biz demak dovullar deb ataymiz. Undan tashqari yer sharida hammamiz yaxshi bilgan mana bu yerda tornado degan tushuncha mavjud hisoblanadi. Tornadoning hosil bo'lishiga sabab nimada desalaringiz, yer sharida eng tez harakatlanadigan oqim bizga yaxshi ma'lum bo'lgan Gulf Stream oqimi. Gulf Stream oqimi mana bu qismda demak Labrador sovuq oqim bilan tutlashadi va bu yerda girdobni hosil qiladi. Ana shunday girdob natijasida mana bu yerda Bermud uchburchagi degan yo'nalishlari o'zgarib ketadigan burchak orollar mavjud. Aynan mana shu hududlarda yer sharidagi eng tez harakatlanadigan shamol, ya'ni Gulf Stream va Labrador urilishi natijasida vujudga keladigan shamol turi bu tornado hisoblanar ekan. Gulf Stream yer sharidagi eng tez harakatlanadi. 1 sekundda tezligi 3 metr taqsim sekundga teng hisoblanar ekan. Shamollarning hosil bo'lishi aynan mana shunday geografik bosimlar va hududlar bo'yicha tarqalishiga bog'liq hisoblanadi. Shamolning yo'nalishini biz fluger asbobi yordamida aniqlaymiz. Demak, shamol yo'nalishini fluger yordamida aniqlaymiz. Undan tashqari kuchi ham aynan fluger yordamida aniqlanadi. Shamolning tezligi esa anemometr yordamida aniqlanar ekan.
shamol tezligi 1 metr taqsim sekundda qancha tezlik bilan esayotganligini aniqlashimiz mumkin hisoblanar ekan. Mana fluger asbobimizni ko'rishimiz mumkin. Ko'rinishi mana shunday ko'rinishda bo'lar ekan. Uchta o'q tomonlarni umumiy ravishda ko'rsatib beruvchi asosiy asbob hisoblanar ekan. Endi shamolga oid masala bizning geografik, DTM va milliy sertifikat testlarimizda qanday mazmunda tushadi? Buni ko'rib chiqadigan bo'lsak, shamolga oid misol qanday mazmunda tushadi? Shamolga oid misol aynan mana shu mazmunda. Qaysi holatda shamol tezroq esmoqda? Birinchi navbatda shamolning yo'nalishini aniqlab olamiz. Yuqori bosimdan past bosimga qarab harakatlanadi. 718 dan 701 ga qarab harakatlanadi. Ikkinchisi esa kichik songa, ya'ni 685 ga yoki keyingisi 726 ga, keyingisi esa 678 ga qarab harakatlanar ekan. Endi qaysi holatda shamol tezroq esadi? Buni aniqlashimiz uchun biz bosimlar oralig'idagi farqni aniqlab olishimiz kerak. Birinchisi misol uchun ikkalasi oralig'idagi farq 17 ga teng. Ikkinchisida ikkalasi oralig'idagi farq 39 ga teng. Uchinchi misolimizda esa ikki son oralig'idagi farqimiz demak 23 ga teng. Keyingisida aniqlaydigan bo'lsak, ikki sonimiz oralig'idagi farq 15 ga teng hisoblanar ekan. Bizga ko'rinib turibdiki, demak shamol tez esadiganini bu demak B javobdagi variant hisoblanar ekan. Ya'ni oraliqdagi farq qancha katta bo'ladigan bo'lsa, shamol shuncha tez esadi. Bu misolimizdagi oraliqdagi farq 39 ga teng. Demak, shamolga oid misolimiz aynan masalamiz mana shunday mazmunda ishlanadi.